Ketdimi, akalar? Ushbu skuterni sizlarga tekinga, bepulga berib yuboramiz. Xullas, Instagramda 500 mingta obunachi bo'lganligimiz uchun ushbu 400 dollarlik skuterni sizlarga bepulga berib yuboramiz. Hech qanaqa shart yo'q, faqatgina obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ldi. Skuterimizni lekin kim yutib olsa ham mazza qilib minadi. Ho'p, qaranglar, masofadan boshqarish uchun medikallari bor, NFC kartalari bor. Bitta to'liq zaryadkada 60-70 kilometr masofa yurib beradi, maksimal tezligi 30-40 ga chiqadi. Telefon подставка lari bor, скорость lari bor, xullas, hamma funksiyaga ega. Orqada sondig'i ham bor. Xullas, Hugo Motors brendi asosida ishlab chiqarilgan. Tekinga shuni yutib olsanglar bo'ladi. Shunchaki obuna bo'lish bilan 400 dollarni sizlar qo'lga kiritishinglar mumkin. Hoziroq obuna bo'lib, shu videoni layk bosib, максимальный skuterga qiziqadigan и skuter olmoqchi bo'lgan tanishlarga jo'natib qo'yinglar. Xullas, o'tayam ходовой skuterlarimizdan bittasi shu. Xullas, hoziroq obuna bo'lib, layk bosib, tanishlarga maksimal jo'natib qo'yinglar. 400 dollarni sizlar yutib olishinglar mumkin. Obuna bo'lish esdan chiqmasin.